Так, assalomu alaykum hammaga. Tuxum baragimizni xamiri tayyor bo'ldi. Mana, ko'ryapsizlarmi? Mazza qilib tuxum barakni xamirini ham taxlab oldik. Endi buni hozir chiroyli qilib, oy, kesib olamiz. Чётко qilib taxlab olamiz. Tuxum barak ham, oho, necha yil, necha asr bo'ldi qilmaganimga. Esimga ham yo'q qanaqa qilinishi. Ну ничего. Eslaymiz. Hechqisi yo'q. To'g'rimi? To'g'ri. Ashnaqada, mashnaqa. Hozirgi bola ashnaqa. Hozir чётко qilamiz. Tuxum baragimizni xamirlari tayyor. Tuxum barakka suv qo'yamiz qaynashga. Tuxum baragimizni начинка sini, ichidagi mahsulotini taxlaymiz. Tuxum. Так. To'rtta tuxum. Yana qo'shaman. По-моему, kam bo'lsa kerak to'rtta tuxum. Esimga yo'q, qachon ham bo'lsa qilmaganman. Так, масло. Manimcha bir piyola solinadi, adashmasam. Чик, масло. Так. И suv. Bir piyola sutidimi deyman. Birga bir qildim. Nima bo'lsa bo'ldi endi. Oxir bahor bo'lsin deganlaridek. Tuxum baraki baraki barak, baraki barak, baraki barak. Tuxumimiz kam bo'lsa kerak, a? Aytinglar, yana qo'shamiz. Так. 5 ta tuxum bo'ldi. 6 ta tuxum bo'ldi. 7 ta tuxum bo'ldi. 8 ta tuxum bo'ldi. Buni hammasini o'zi aralashtiramiz. Tayyor. Начинка si, короче говоря, bu yerga кастрюлька ga suv qaynasin, qaynay qaynay deb o'tirib. И boshlaymiz. Mana shunaqa. Telefonimiz zaryadi o'lyapti.